har bir insonni orzusi bor yaxshi niyatda sifatli va chiroyli bo'ladigan qo'zilardan bo'lsa olib boqardim deganki ukalarimizga mana shu videoda yuborib qo'yasizlar assalomu alaykum assalomu alaykum aslbek uz kanali ashaddiy obunachilari barchangizga kun xayrli bo'lsin deya do'stlar hozirda biz farg'ona viloyati toshloq tumani de ko'pchilikni talablariga binoan toza qonli hisoriq qo'zi ishiboz uchun uch oylik qo'zlarimizni sizlarni e'tiborlaringizga havola etib boryapmiz xudo xohlasa mana shu video davomida mana shu qo'zlarimizni narx navolari yeb icishlari qanday shular haqida sizlarga to'liqroq va batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz va albatta sizlardan bir donagina layk bosib kanalimizga obuna bo'lib chorvador <laughs> akalarimizga mana shunday simjum paroda toza qonli qo'zi oxtarib yurgan aka ukalarimizga yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling biz video syomkamizni boshladik ho'p oh, hurmatli obunachilar ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik manzilimiz yana bir bor eslatib o'tamiz farg'ona viloyati toshloq tumani Devtek o'n 18 bosh qo'zi qo'chqonlarimiz va bundan tashqari arashan qo'zi qo'chqonlarimizdan kelgan xudo xohlasa agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa pastda qoldiramiz bemalol bog'lanib mana shu qo'zlarimizni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar qo'ylarimizni yeb ichishlari behijolat yeb bichishlariga bir hafta garantiyalar beriladi va Ve bundan tashqari butun o'zbekiston bo'yicha bu доставкаlarni amalga oshirib beriladi azizlar shoshilamiz pasta nomerlar 33 uchlak kodi bilan 733 yuz o'ttiz uch qirq uch qirq uch raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin azizlar qo'ylarni qaranglar janamonlar mana qo'ying bormi sa bor deydigan variantlarni bular hammasi qo'chqor sovug'i yo'q hurmatli hmm. obunachilar bir qora bir joyda boqaman deganlarga tavsiya beramiz qo'ylarni kelaverasizlar xudo xohlasa endi bu qo'zilarimizni hozir ertag kunda bir piyola bir piyoladan makka rabilkasini berib turadigan bo'lsangiz xudo xohlasa bu qo'zilarimiz to'rt oy besh oyda уже tayyor bo'ladigan holatdagi qo'zilarimiz ya'ni nabirasini yaxshi ko'radigan bobolarimizga tavsiya beriladigan qo'zilar haqiqiy mana sim shapaloqlor rupasida mana shu joyida hurmatli obnaschilar do'stlar bu qo'ylarimizni endi ming gapirib ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi shuning uchun sizlarga qoyuqyu suyuq ariq yu semizi optimga bir million sakkiz yuz ming so'mdan baho qo'yyapmiz agarda bir joyda hammasini olaman deganlar bo'lsa 18 sakkiztani bir joyda oz moz yo'li bor azizlar tanlab olinadigan bo'lsa holatga qarab turib kelishtirib beriladi bir million sakkiz yuz ming so'mdan optimga kelaverasizlar pasta nomerlar va bundan tashqari keyingi navbatdagi ya'ni arashan qo'zi ishqibozlariga arashan qo'zi qo'chqonlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz azizlar laykni bosib turasizlar xudo xohlasa hurmatli obunachilar mana arashan qov'zi ishqibozlariga olti dona arashan qo'ziqo'chqorlarimiz xudo xohlasa holatlar идеальнiй qo'ying bormisa bor deydigan nomer oдinlaridan hammasi qo'chqor hurmatli obunachilar layklardi ayamaysizlar tirsillatib bosaverasizlar xudo xohlasa bu qo'zilarimizga ham yeb ichishlari bor behijolat bir hafta garantiyalar beriladi yemasa ay, ichmasa ayb nuqsoni bo'lsa olib kelib o'rniga almashtirib olib ketish imkoniyati bor xudo xohlasa qo'zilarimiz to'rt oylik ya'ni to'rt oylikka o'tib o'tmagan holatdagi уже to'rt oylik desak ham bo'laveradi bu qo'zilarimizni holatini o'zlaringiz ko'rib turibsizlar soni besh dona xolos do'stlar bu qo'zilarimizni telefon qilaverasizlar narxini kelishamiz azizlar olti dona su bir joyda agar olaman deganlar bo'lsa chiroyli narxlarda qilib beramizmana qo'zilar ertaki qo'zilar hurmatli o'myinaschilar judayam holati idealniy darajada polvon qo'zlar mana go'shtga boqaman degan nasl olaman deganlarga tavsiya beramiz azizlar mana yelkalari yelkalari ham baquvvat bo'ladigan narsalar hurmatli obunachilar o'ttiz uchlik yetti yuz o'ttiz uch qirq uch qirq uch raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin qo'limizdan kelganicha qisqa videorolik orqali mana shu qo'ylarimizni sizlarga e'tiborlaringizga havola etib bordik agarda videomizda xato va kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'rayman yoqqan bo'lsa layk like bosib o'z fikringizni kommentariyda yozib işte. qoldirishni unutmanglar azizlar aslbek o'z kanalidan aslo yiroqlashmang sog' bo'linglar